Assalomu do'stlarim, like bosib tashlamayapsizlarmi? Gedji kanalimga xush kelibsizlar. Bugungi o'yin yana qaytdi. O'sha Dream League Soccer o'yini. O'shandan beri hali unchalik ko'p o'ynaganman yo'q. Xo'p. Yana ssenariyo o'yinimiz. Niko Pazda gol ursa 30 tanga berar ekan. Bizda mana shu Niko Paz full 79 ligi 89 bo'lgan, lekin sariq statistikadan ancha yaxshiroq pul bo'lgan. Endi yana bilmadim, kommentariyaga yozing. Ochib ko'raylikchi. O'yinni oxirida ochamiz. Hozir o'yin boshlaymiz. Tayyorlamiz. Haligacha pul qilmadim. O'tgan safar bir marta o'zini sal pasaytirmasak bo'lmaydi. Nima bosilmayapti bu? Endi bosildi. Двигайся, давай. Arabcha sharhlash просто bomba-da. Pas beramiz. Pas bilan sekin-sekin o'ynaveramiz, lekin bunda pasni o'tish vahshiy qiyin. Senariyolarda o'zi o'ynash vahshiy qiyinlashib qoladi, bilasizlar. Senariyoda botlarni vahshiy qiyin qilib beradi. O'sha varitar. Hop, yaxshi. Butez degan ham ism bo'ladimi? Undan tayli bir Boburjon degan ism qo'ysak bo'lmaydimi? Ha? Nima deysizlar, o'rtoqlar? Niko Paz koptoy yo'q. Sen o'ynaysanmi? Koptoy. Biz endi koptoy hisochon ololmaymizmi? Hozir shutda olmasa, lekin borib gol urib qo'yadi. But demang deydi-ku. Bizni kichik demang ko'tarib uramiz, sizni derdimi, nima derdi? Xuddi shunaqada bu ssenariyodagi botlar. But demang ko'tarib uramiz sizni deydimi? Pas o'tadi, bu botlar har doim, lekin biz hech qachon koptoy olib qo'ya olmaymiz. Endi koptoy olib qo'ya olmaymiz deb koptoy olib qo'yish kerak. Koptoy hech qachon olib qo'ya olmaymiz. Koptoy hech qachon olib qo'ya olmaymiz. Ana rostdan koptoy olib qo'ya olmaymiz deb olish kerak koptoyga. Yangi taktik o'rtoqlar, o'rgan olinglar, foydasi bilan sizlarga. Kulmanglar, taktikani zo'r bu. Ana Niko Paz bir amallar tichib qo'ydi, tepishi ham. O'zi mana ssenariyoda yutsa ham yutdi deyapti-da, lekin bonuslarni bermasdan yutqizdi deb chiqaryapti-da. Olib qo'y, voy. Koptokka tegdi, mana koptok olib qo'y dedim. Pas ber Niko. Pas. Yaxshi, Jesus R ochi. Pas deb nega o'tmadi? Mayli. Hali bitta time bor oldimizda. Pas. Mana bu arabchada sharhlab olishib ketdi deb o'ylabdi. Sharhlovchi. Mana birinchi taymni ham eson-omon Suxoy bilan yakunlab oldik. Yaxshi oldi. O'tib ketgan. Bu qanaqadir mo'jiza bo'lib bir marta o'tib ketib qoldi. Yo'q. Endi o'tmadi. Pas berma, hatto pas berish kerakmi bola? Hop, mana ketdi. Koptoyga olib qo'yamiz, bitta pas beramiz. Kanalda yangi bo'lganlar like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Mana chalotdi. Hop. Deb gol urish kerak, nega bo'lmadi? Koptoy olib qo'ysa avto chiqarib ekan. حسنا اللاعبون يبدأون الإحماء على خط التماس. هل حان الوقت للتغيير؟ Koptoyga olib qo'yamiz hozir. Aldadi. Bo'tlashtirib bo'ldi so'zida. Kesin bo'ladi. Mana hali bitta umid bor deydi.
yaxshi o'tib ket. Qarab turinglar, urolmaydi hozir mashina. Aslida nima deb urolmaydi buni, urolmaydi. Niko pas bilan tek qaytaradi, qaranglar. Qadar mo'jiza bo'ladi. Senaryoda uncha gol urolmasdi. Niko pas olib qo'ysang yetdik. Hozir to'xtatib qo'ysak, bir marta hujumga o'tamiz, keyin gol. Ishtiroq bermayapti. Oppa. Kim bor qanotda? 185-minut bitta hujumga o'tsa bo'ladi. Bitta hujum, bitta. Olib qo'y Niko. يتحرك على الأطراف في هذه اللعبة. Ya bo'ldi, tugadi. Pishdik. Bitta hujum beradi. Pishdik lekin. لقد أخطأت في التحقيق المطلوب لكني متأكد أنه سيحاول. Mayli, baribir yutganimizda ham qanaqadir vay bo'lib qolib, buyutmadi o'tida. Undan haqqoniy qilganimiz yaxshi. Bugungi videomiz shundan iborat bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar.